Assalomu alaykum, sizni YouTube orqali kuzatib boruvchi obunachilarimiz. Bugun sizlarga mana Lapinus giloslarini ko'rsatib o'tamiz. Hosildorli bo'yicha nomer 1 giloslardan. Juda ham serhosil, tana bo'ylab hosil oladi. Valovoy sertsa bilan pishish davri 5 kun razista qiladi. Bir xil paytda pishadi mana. Juda ham serhosil. Mana hosillariga boqib berib qo'yasizlar. Mana hosillari, kalibrlari ham mana oltin ko'rsatadi kalibrlar. Valovoy sertsadan qolishmaydi. Mana yong'oq bo'lib ketgan gilos. 28-30 kalibr. Ko'chatlarni ko'paytirib qo'yganmiz Islom akam bilan birgalikda. Mana mana shu akamizning haqiqiy dehqonchiligi. O'zi yetishtirgan, biz kelib, hamma kelib videoga olayotgan bolalar ham kim kelsa mana shu akani bog'iga kelyapti. Biz buni yoshligidan beri bilgan bo'lsalar ham qo'yib boramiz videolarni bu gilosda. Biz hamkorlikda ishlab ko'chatlarni ko'paytirib sotamiz. Kimga qiziq bo'lsa bog'ni kelib ko'rishlari ko'chatlarini sotib olishlari mumkin. Haqiqatda tajribadan o'tdi bu giloslar. Hammasi eksportga ham, chidamliligi ham, qattiqligi ham biz O'zbekiston iqlimiga mos kelgan giloslardan bittasi mana. Hosildorlikka bir baho berasizlar. Nomerlarimiz 90li 560 5034, qo'shimcha nomerlarimiz bor. 99li 998 8036 mana. Olib berib shuncha hosil gilos qaranglar. Mana gilos. Juda ham serhosil giloslardan. Hosil olmayapti deganlarga mana shu gilosdan boq qilishlaringizni tavsiya qilamiz. Bizda ko'chatlari bor. Aloqaga chiqurasizlar nomerlar profilda. Mana. Rangi ham juda ham chiroyli, qattiqligi ham keyin mana hosil. Qo'shmaq deyarli yo'q. Qo'shmaq deyarli yo'q. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz YouTube'da yangimiz, bizga obuna bo'lib podpiska bo'lib shu like'larni bosib qo'llab-quvvatlab tursalaring, bundan ham chiroyli videolar qo'yishda davom etamiz. Salomat bo'linglar mana. Bu ko'p olganining sababi mana juda gullaganini ushlab qolganda bu gilos. Shuning uchun bu ozgina maydaroq. Qolganlari mana terim jarayoni ketyapti. Juda serhosil, juda serhosil. Mana opalarimiz, yerdan turib hosilda, shotida ishlamayapsizlarmi opalar? Shot umuman ishlatishgan yo'q. Pastda turib hosilni mana yig'ishib olyapti. Bu degani kam rasxod bo'ladi. Yerdan turib terish bo'lganda bitta ishchi kuchi yetta mana kechgacha misol 100 kilogacha gilos terish mumkin. Katta bog'larda gilosni yig'ib olish qiyin bo'ladi. Shuning uchun pastdan turib terishga harakat qilaverish kerak. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.